Mavlono Zulfiqor Ahmad Naqshbandi Hafizahulloh davrimizdagi tasavvufning eng nufuzli shayxlari sirasiga kiradi. U 1953-yil 1-aprelda Hindistonning shimoli-g'arbidagi Panjob viloyatining Jihang hududida dunyoga kelgan. Otasining ismi Alloh Deta edi. Otasi Qur'onni yod olgan hofiz zot bo'lgan. Akasi ustoz Ahmad Ali esa yosh Zulfiqor Ahmadni tarbiyalashga muhim hissa qo'shgan. Zulfiqor Ahmad Naqshbandiy 1967-yil o'rta maktabni, 1971-yil Panjob universitetini bitirgan. 1976-yili injenerlik sohasining menejmentlik ixtisosligida ta'limni davom ettirgan. Shuningdek, Hazrat asosiy ixtisoslikdan tashqari sport turlaridan suzish, gimnastika, kriket va futbol bo'yicha mutaxassislikni ham egallagan. Dunyoviy ta'lim bilan birga diniy ta'limga ham e'tibor bergan. Hofizi Qur'on bo'lgan. Hadisga oid bilimini esa Jomiya Rahmaniya Jahaniya Mandi tasavvuf maktabi va Miltandagi Jamiya Ulumiya ta'lim muassasalarida olgan. Injenerlik ixtisosligini bitirgach, Pokistonning eng nufuzli sanoat korxonasida injener bo'lib ishlagan. Asta-sekin malaka oshirib borib, bosh injener lavozimiga ko'tarilgan. 40 yoshida shu lavozimdan bo'shab, diniy ilmini puxtalashni maqsad qilgan. 1983-yilda Hazrati Hoja G'ulom Habib tarafidan xalifalik maqomini olgan. Shayx Zulfiqor Ahmad Naqshbandiy Hoji Muhammad Abdulmalik Siddiqiyning qiziga uylangan. Ulardan 2 o'g'il dunyoga kelgan. Ular Mavlono Pir Habibulloh Naqshbandiy va Mavlono Sayfulloh Naqshbandiy. Zulfiqor Ahmad Naqshbandiyning nutq va ma'ruzalari diltortar bo'lib, tarbiyani isloh qilishga yo'g'rilgan. Ularni odamlar ko'zda yosh bilan tinglaydi, gunohlaridan tavba qiladi, hayotida sunnatga ergashadi. Shayx Zulfiqor Ahmad Naqshbandiy hazratlari hozirgacha 70 ta mamlakatni borib ko'rgan. Singapur, Tailand, Saudiya Arabistoni, Hindiston, Misr, Nepal, Amerikaning juda ko'p shtatlari, Rossiyaning juda ko'p shaharlariga, Turkiya, Italiyaga safar qilganlar. 1992 va 1998 yillarda esa O'zbekistonga tashrif buyurgan. Bu safarlari haqida Lahur Seta Hake Buxoro O Samarqand degan kitob yozgan. Urdudan tashqari arab va ingliz tillarida bemalol ma'ruza qiladi. Ko'plab ixlosmand kishilar u zotning xalqasiga mansub. Ularning ko'pi Hindistonda istiqomat qilishadi. 100 mingdan ortiq kishi Zulfiqor Ahmad Naqshbandiyning ma'ruzalarini tinglab, kitoblarini o'qib o'rgangan. Uning qalamiga mansub juda ko'p diniy asarlar chop etilgan. Xususan Shayx Naqshbandiy hazratlari Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari bilan uchrashgan vaqtlarini shunday xotirlaydi. 1993-yili avgust oyida O'zbekistonga keldim va bu yerning o'sha vaqtdagi muftiy azami bilan ko'rishishim kerak ekan deb bildim. Bir kishidan muftiy azamning ismlarini so'radik. Ismi Muhammad Sodiq ekan. Shu yerda Dadaxon Nuri ismli urdu tilini yaxshi biladigan bir kishi bilan ko'rishdim. U meni Tilla Shayx masjidi yonidagi muftiy azamning idorasiga olib bordi. O'shanda men muftiy sohibni birinchi bor ko'rishim edi. U kishi o'z xonalarida bo'lib, meni huzuriga chaqirdilar. Muftiy hazrat bilan ko'rishganimizda birinchi bo'lib so'ragan narsalari qayerdan keldingiz bo'ldi. Men Pokistondan dedim. Shayx hazratlari kelishimdan maqsadim nima ekanligini so'radilar. Men bu bizni buyuk ustozlarimiz yashagan yurt. Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Naqshbandiy mashoyixlaridan Hoji Bahouddin Naqshbandiy, Hazrat Hoji Ubaydulloh rahmatullohu alayhimlarga bo'lgan muhabbatim tufayli ularni ziyoratiga keldim, dedim. U kishi so'zlarimni eshitib, ko'p xursand bo'ldilar. Bu ikki ulug' shayxning boshlab bergan do'stona munosabatlari shu kunlarimizgacha ham davom etib kelmoqda. Shayx Zulfiqor Ahmad Naqshbandiy hazratlari hozirda Lahur shahrida istiqomat qiladi.